Ikkita imkoniyat. Shuni tangan limon ustida turib bersa, bittasi tursa yetadi. Bittasi tursa olgan shartnomani shunaqadan bekor qo'yamiz. Buni yuta olmasangiz ham sovg'amiz bor ekan. Omadingiz bersa aka, boshlaymiz. Limonni ichi sursa bo'lmaydi. Xohlagan joyingizni qo'yib olavering. O'ziga o'ng qilib. Pishirdim mana shu yerda. To'xtatib olib, sekin qilaverasiz aka. Qancha turish kerak? Tez tursin. 3 sekund tursa bo'ldi. Qo'yaymi keyin? Chempionat o'xshaman ikkinchisi aka. O'nimga qilib bo'lmaydi. Sherigi. Bu yo'lda hozir bankomat bor aka. Mayli aka, mana mana aylantirib, bunda ham katta-katta sovg'alar qolgan. Xohlaganingizni olaverasiz aka. Chiqqan sovg'a ham sizga bo'ladi. Qo'shimchasiga bonus ochaverasiz aka. Turish. Aviakassa ichida. Aka, sizni pasportingiz qayerda edi? Plyusos bakteriya. Pilisoz bakteriya chiqdi. Pilisoz bakteriyani zamondan Bu ham 170 ming so'm sotilgan. Har bakteriyalar tozalaydi. Pilisoz bakteriyamizdan chiqdi akamizga aka. Bizga bonus bo'ladi. Yaxshi ishlatasiz. Nasib qilsin aka. Boshqa aylantirib bo'lmaydi? Boshqa ilojisi yo'q aylantirish. Bu ham 170 ming sotilgan.